Hayit namozi Hazrat Ali ziyoratgohidagi jomi masjidda o'qildi. Masjidda yuzlab odam saf tortib, roza hayiti namozini ado qilishdi. Salovat va duo o'qilgandan keyin masjid hovlisiga chiqqan odamlar bir-birini quchoqlab tabriklashdi. Namozxonlar o'z yurtida tinchlik o'rnatilishini niyat qilib duolar o'qishgan. Duo qilinki shu zaman shu oromlikni bersin, sulh, amniyat, vatan kelsin. Ammo ayetdan va uning mohiyatidan bexabar qolgan odamlar ham bor. Abdullo urushda bir oyog'idan ayrilib qolgan. U bayramona kayfiyatda emas. Biz bepaysamiz, paysa yo'q, ish yo'q. Biz aytmaydi, bilmaymiz. Ne bizga aytib ona boshqa, na barot. Hammasi, hamma ro'zimiz bir ro'z degan ro'zdan battar. Shuningdek, Mazori Sharifda ayit bayramining birinchi kuni qattiq xavfsizlik choralari ostida tinch va osuda o'tdi. Keldik, bo'lgan namozni o'qidik, do'stlarga deb, raflanga deb tabrik berdik, faqat kashi qildik, namozni o'qidik, yaxshi amniyat edi, ko'p xush olmam. Hayot Shaybon, BBC, Mazori Sharif.